Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni kanalimiz kuzatuvchilar, bugungi ziyoratimiz mana shu O'sh viloyati Sharq ayli hukumatiga qarashli Qo'shtosh 122-chi uyga bo'ldi. Hozir shart-sharoitini ko'ramiz. Mana shu Azizbek degan ko'zi ojiz bir odam yashatgan. Mana shu sharoitini ko'ramiz. Bismillah. Subhanalloh. Shunday sharoitda yashargan birodarlar. Hozir ichkariga kiramiz. Onasi bilan gaplashamiz, u bolani o'zi bilan gaplashamiz, holatini o'rganamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV va Iymon TV kanalining kuzatuvchilari, bizlar mana O'sh viloyati Sharq ayli hukumati Qo'shtosh ko'chasiga keldik. Mana shu yerdagi shu opamiz bizni chaqirdi. Sababi mana bu Azizillo o'g'li bir necha oylardan beri kasal bo'lib yotgan. Kasal bo'lishining sababi ko'zi, ya'ni chop ko'zi ko'rmay qolganligi va ularning sharoiti yo'qligi, ularni bu bolani davolashlikka shu sababdan bizni chaqirgan. Hozir bu opani o'zini savolga tutamiz. Kasalligi nimadan boshlandi opa? Qayerlarga ko'rsatdinglar? Doktorlar nima degan diagnozlar qo'ydi? Shular haqida gapirib bersiz opa. Assalomu alaykum. Hurmatli yaxshi odamlar. Shu o'g'limni tayinli yanvar oyida o'zimiz adjetsiya aplasmay balnisiga ko'rsatgandim. Ko'rsatsam diagnozini zrenyasi pasayib ketgan, zrenyasi chachrab ketgan ekan deb ochki yozdi, dorilar yozdi, ularni qildik. 3 oydan keyin karantin bo'lib ketdi, qaytib ko'rsatolmadim. Endi mana yaqinda yanvar oyida yana bu bola ko'zim yaxshi ko'rmayapti. O ko'zim chap ko'zim yumsa, meni o'ng ko'zim sal ko'ryapti dedi. Bo'pti, doktorga olib boray bo'lmasa deb. Mana yana chastni doktorga olib borsam, bu yerda keratokonus deb diagnoz qo'yish berdi. O'ng ko'zi 10% ko'rar ekan, chap ko'zi 1% ko'rar ekan. Endi Toshkentga yozib berdi. Toshkentga bordik. Bosik o'ng ko'zini operatsiya qilish kerak, chap ko'zini biz qila olmaymiz. Hindistonliklar qilar ekan. Buni ustidagi shoh pardasini almashtirish kerak deb. U diagnoz qog'ozlarim opa. Shu diagnoz qog'ozlari Toshkentdan qildirdik. O'ng ko'zini operatsiya qilish berdi. Chap ko'zini biz qila olmaymiz. Hindistonliklar qiladi. Endi shu soha bo'yicha как раз bizga keladi. Ko'rigiga yozilsangiz qatnashib qolasiz deyishdi. Ilojim yo'q, shu akalarni chaqirdim. Kuyoviz bormi opa? Kuyovim bor. Stroykaga chaqirganda chiqib ishlab turishadi. 5ta mayda bolam bor, eng katta o'g'lim shu. 5ta farzandingiz bormi? 15ga kirdi. 15 kirdimi bu bola? 15ga to'ldi, mana shu mart 28da to'ldi, mana kecha ilgari kun. Yig'lamang opa, inshaalloh Alloh taolo shifo bersin. Xalq qarab turmaydi inshaalloh, akukalar, opa singillar, vatanda chet elda yurgan musulmon birodarlarimiz qarab turmaydi inshaalloh. Chunki mana Ramazon ham yaqinlashyapti. Ramazonda sharofati bilan qilingan ehsonlarni Alloh taolo ziyodasi bilan qabul qiladi inshaalloh. Barcha mo'min musulmonlardan iltimos qilib qolamizki, mana shu ukamiz uchun, shu oila uchun yordam berishlar iltimos qilib qolamiz. Qancha ketadi dedilar doktor? Narxni so'radi. O'ng ko'zini qildirib chiqib keladi. Chap ko'zini qildirsam qancha ketadi desam, 4,5 ming dollardan oshiqroq ketadi deb aytdi, dollarga chaqish berdi. Imkoni borda Toshkentda qilinar ekanmi? Toshkentda qilinar ekan. Imkoniyat bo'lsa yordam qilsanglar, shu bolam shunaqa bo'lib qolmasin. Madrasalarga borardi, bir bolaga yaqin yodlab qo'yuvdi, o'z ko'zlari bilan yodlashini xohlayman yana. Hozir chap ko'zi ko'rmayaptimi umuman? Chap ko'zi xira ko'ryapti, o'ng ko'zi ko'ryapti. Uncha ko'rmaydi. Uncha ko'rmayaptimi? Qur'on yodlaganmisiz uka? Qancha yodladingiz? Ikkita katta. Ha, mashalloh. Inshaalloh yana yodlashni davom ettiradi opa. Siqilmang, xafa bo'lmang. Xudo yana madrasada o'qib davom ettiradi. Qur'onni to'liq yodlaydi inshaalloh opa. Alloh taolo mana shu ukamizga shifo kamol ato etsin. Qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranga raqamlar qoldiramiz. Shu oilaning raqamlarini bemalol murojaat qilib ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi.
Alloh subhanahu va taolo qancha qilingan ehson bo'ladigan bo'lsa qabul qilsin. Dargohida qabul qilsin, oxiratga zaxira qilsin. Sadaqa ehsonlar raddi balo deydi. Ya'ni qanday bir balo ofatlardan qutqaruvchi, saqlab qoluvchi sadaqa deydi payg'ambar alayhisalom. Shu oila uchun ehsoninglarni ayamaysizlar degan umiddamiz.